Rasululloh aytadilar: kim bir musulmon oilaga xursandchilik kiritsa, Alloh taolo mana shu kishi uchun jannatdan boshqa narsani mukofot bo'lishiga rozi bo'lmaydi. Qaytaramiz. Bir musulmon oilaga xursandchilik kiritib qo'ysa, bu xursandchilik kiritgan kishi uchun jannatdan boshqa mukofot bo'lishiga Alloh rozi bo'lmaydi. Hamma qo'shnilar bir-biriga mana shunday bir muomalada bo'lsa, shu hadisda tatbiqi bo'lsa, qo'shnini uyiga mag'zava oqmas edi unda. Qo'shnini uyiga soya qilib qo'yishlik, uyda balo solib bo'lmas edi unda. Hozir odamlarni qarasang, bir-birini ayrim mahallalarda endi bir-birini ranjitishlikda musobaqa o'ynayaptimi degan keladi. Xursandchilikka sabab bo'ladigan solih amallarga misollar. Qish kuni sovuq, ko'miri yo'q, pul yo'q, zo'rg'a bitta uyda qisilib, qimtinib o'tiribdi bir oila. Sizni qo'lingizda 1 tonna, 2 tonna ko'mir berib qo'yishlik, ko'mirni olib kelib tushirib qo'yishlik bor, lekin qilmaysiz. Qilmaysiz. Dunyodan chiqib ketayotganingizda nimangizga quvonasiz? Ana shu qilib qo'ygan bitta ikkita xursandchilik ishingizga. Siz uchun hech narsa emas 1 tonna ko'mirni puli, lekin qilmaysiz. Nimaga qilmaysiz? Alloh olmayapti sizdan. Sizni pulingiz qo'lingizda emas. Sizni pulingiz qalbingizda. Qo'shni bilinib turibdi, shu ko'mirga yeta olmayapti, shu qoplab kelib yoqyapti, ko'rib turibsiz, qila olmaysiz. Nimaga? Alloh olmayapti sizdan. Kimdir kasal, borib tishini remont qilgani puli yo'q, mana shunaqa qilib yuribdi bir haftadan. Bilasiz jo'rangiz, bilasiz puli yo'q. Shunday olib borib qildirib qo'ya olmaysiz. Siz uchun hech narsa emasdi 1-2 ming so'm pul. Xursandchilik bo'larmidi? Xursandchilik bo'lar edi. Lekin esimizga ham kelmaydi. O'zimcha deymiz. Abdurrahmon ibn Avf aytar ekan, nima qilay der ekan. Nima qilay? 100 dirham sarflasam ertalab, kechki payt 1000 dirham qilib Alloh beryapti menga. Nima qilay sarf qilmay der ekan. Sarf qilaman der ekan. 100 ta ertaman bersa 1000 kechki payt olar ekan. Ha domla, agar unaqa biz ham 100 sarflasak kechki payt 1000 emas 200 bersa ham qilaverardik. Bizga bersang ne qilamiz-da biz? Boyagi oyat teskarisi. Bersin. Yo sen avval qil, keyin beradi. Puli ko'p odam ham g'ami ko'p. Nimaga g'ami ko'p? Alloh aritmayapti g'amini. O'sha pulni nimaga sarflamayapti? G'amlarim arisin, birovga muhtoj bo'lmay pulim bilan hal qila olaman deyapti, puli bilan hal qila olmayapti. O'sha boyagi issinib o'tirgan kambag'al qo'shningizni bolalari haqqingizga duo qilgan paytda shu dardingiz bitta duo bilan chiqib ketib qoladi. O'sha pul bilan millionlagan pul bilan hal bo'lmayotgan mushkulingiz bitta yosh bolani xursandchiligi, bitta kulgusi bilan hal bo'lib ketib qoladi. Chunki Alloh taologa farz amallardan keyin eng mahbub bo'lgan amal bir musulmonning qalbiga xursandchilik kiritish deyilyapti. Bir kishi aytib bergan edi. Shu eplab bitta yengilroq mashinani olgan, shu bilan taksi qilib, tirishchilik qilib yuruvdi. Bir zo'ravon kelib urib ketdi mashinasini. Pulini ham to'lamadi. Endi chiqib tirishchilik qila olmayapti. O'sha bitta mashinaning orqasidan tirishchilik qilyapti. Yo'q. Pul yo'q remontga. O'sha bir birodari yoki bir qo'shnisi chiqqan ekan. Yuring falon joyda bir usta bor, chiroyli ish qiladi. Bo'lib-bo'lib uzishlikka rozi bo'ladi dedi. Olib bordi, qildirdi. Mashinasi bitgandan keyin chiqib ketayotib, qancha bo'ldi? Qachon to'lashim kerak, qachongacha deb so'rasa, haligi siz yetalab kelgan birodaringiz to'lab qo'ygan pulini deyapti. O'sha birodar uchun hech narsa emas edi-da, bir $100, $200 hech narsa emas edi. Qildirib berdi-da. Umrini oxirigacha unutadimi shu narsani? Boyaga tashsiz. So'raylik o'zimizdan, bir marta shunaqa ish qilganmanmi men ham? Imkoniyatimdan kelib chiqib turib, bir marta. Er xotin arazlashadi. Enasinikiga ketib qolgan. Er borib olib kelgani kibri yo'l qo'ymaydi. Xotin bolalar bilan eshikka borib olgan, tinmay bu tomonga yaxshi emas gaplarni boshidan qo'yadi. Ikkala tomonda ham qarindoshlaridan esli-esli shaytoniy maslahatlar chiqib turadi. 10 kun, 20 kun o'tganda er ham, xotin ham burniga suv kirdi. Lekin biri kelgani, biri borgani kibr yo'l qo'ymaydi. O'rtada jarlik nima bo'ladi? Shunda bitta odam o'rtaga tushadi. Keladi, kuyovga nasihat qiladi. Ko'ndirgan bo'ladi. O'zi zo'rg'a turibdi, qaytarib aytyapmiz. Kelin tomonga boradi. Ularni ham ko'ndiradi, nasihat qiladi, Allohni eslatadi. Shu o'rtada bolalar sarson bo'lyapti. Kelinni o'zi olib kelib, mashinasiga solib, olib kelib boshqasini tushirib qo'ydi. Ana xursandchilik. Ana xursandchilik. Kim xursand? Bolalar xursand. Bir marta qilganmanmi shunaqa ishni deydi.